15 ming bilan borib kelish mumkin a o'sha yoqqa. Albatta. Mayda chuyda olsa ham bo'ladimi? Bo'ladi. Xarajatni hammasini qoplaydimi? Chiqadi, qoplaydi, hammasini qoplaydi. Uncha muncha qoladi ham. Bir 20 mingcha qoladimi? 20 ming qolmasa, 10 mingcha qoladi lekin. 10 ming degan? Ha, 10 ming qoladi. Hisoblab chiqibsan-da, ha? Ha, endi odamlar gapirib yurishibdi-yu. San qarindoshlaringni tinch qo'y. Xo'pmi? Mana u 10 mingni olganda qulog'ingga quyib ol. San bu harom oyog'ing bilan Makkani iflos qilmagin. Xo'pmi? Mana shu yerda o'zida qolgin, tushundingmi?